Ayollarning menimcha juda kuchli og'rig'i. Choyxonadan uyga kelmaydigan erkaklar. Demek siz eng avvalo uyda ham shu muhitni, ya'ni erkak xohlayotgan muhitni, atmosferani yaratishni boshlashingiz kerak bo'ladi. Buni qanaqa qilib yaratamiz? Erkak muammolardan charchab kelganda o'sha qancha vaqtini choyxonalarda o'tkazyapti, bir oyda hisoblang va haftani qaysidir kunini o'zingiz uchun parhez qiling. Ya'ni erkakka o'sha muammolarni aytmaysiz. Faqat xursandchilikni aytasiz, hazil-mutoyibalar aytasiz, farzandlaringizning yutug'ini aytasiz, yoki kelajak maqsadlaringizni aytasiz, ya'ni boshni qotiradigan emas, aynan o'sha insonga motivatsiya beradigan, charchoqlarini chiqarib yuboradigan harakatlarni yoki mavzularni ochishga harakat qilasiz va erkak o'sha o'zini stresslarini ma'lum bir haftada uyida ham hal qilsa, yengsa bo'lishini his qilganida u hadeb o'sha do'stlari bor joylarga qayta-qayta borib intilavermaydi, ya'ni oila parvarlikka ham o'tadi. Ya'ni bu ham yaxshi, ya'ni choyxonalarda o'tirish ham erkakning o'zini krugidan ayirish kerak emas, lekin ayol ham xohlaydi eri bilan vaqt o'tkazishni va bu narsaga kelish uchun siz eng avvalo o'sha uyda ma'lum bir kunlarda parhez tutsangiz, erkakka muammolar aytmaydigan parhezni tutib, faqat yaxshisini bo'lishadigan kunni e'lon qilsangiz va shu narsaga amal qilsangiz, ana o'shanda turmush o'rtog'ingiz oila parvar erkakka aylanishni boshlaydi.